Ma'lumki, avtomat transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi o'z avtomat belgi davlat unitar korxonasi tomonidan ishlab chiqiladi. Ammo soxta davlat raqamlarini tayyorlab berish orqali mo'maygina daromad topmoqchi bo'lgan fuqaro o'zining ushbu xatti-harakatlari qonunga xilofligini kech anglab yetdi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi Axborot multimedia markazi tomonidan tayyorlangan lavhada shu haqda so'z boradi. Salam Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari, jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Salam Pay. Bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Bir yilning 2-noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda transport vositalariga taqiladigan 01001 VIP raqami videosi paydo bo'ldi. Uning tagida berilgan e'londa esa har qanday avto raqamni tayyorlab berish bo'yicha buyurtmalar qabul qilinishi yozilib, hatto bog'lanish uchun Telegram raqamlari ham ko'rsatildi. Ushbu raqamlarga qiziqqan mijozlardan internet orqali buyurtmalar ham kelib tusha boshlagan. Ulardan biri 01707 davlat raqamini yasatish uchun buyurtma bergan va xizmat ko'rsatuvchi undan 150 AQSh dollarini olayotgan vaqtida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlangan. Ma'lum bo'lishicha ushbu fuqaro 1987 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Masharifov Akmal Asatullayevich bo'lib chiqdi. Internetda chiroyli nomerlarni qarab o'tirganimda mana shunaqa nomer ko'rib qolganman. Moskvada talabaman, u yerda ko'rganman, poligrafiyalar bor, mana shunaqa nomer chiqarib berishadi. И ulardan internetdan gaplashib so'raganman, mana shunaqa nomer qilib bera olasizmi deb. Ular ha, qilib beramiz deb qilib berishgan. Maqtanaman deb o'rtoqlarim oldida zo'r ko'rinaman deb o'ylovdim. Akmal Masharipov Moskvada buyurtma asosida yasalgan ushbu avto ulov belgisini Moskvadan Toshkentga uchib kelayotgan tanishi orqali olib keltirgan va aeroportda kitoblar solingan sumkada qabul qilib olgan. Internetga qo'ysam, ajotaj bo'lib ketib, menga yozib, menga ham qilib beringlar, shunaqa nomeri bu deb Instagramda yozishni boshlashdi. Qatdan olding, sotasanmi? Yana qanaqa nomerlar bor, qilib berasanmi deb aytishdi. И so'rashdi, radarga tushadimi, yo'qmi deb so'rashdi menga. Men endi aytdim, men bilmayman, radarga tushadimi, yo'qmi. Bu o'sha poligrafiyada Moskvadan zakaz qilaman, pechat qilinadigan nomer dedim. Bu harakatlarimni salbiy oqibatlarga olib kelishini bilmasdim. Aslida avtotransportlar uchun taqiladigan davlat raqami qalbakisidan qanday farq qiladi va uni soxtalashtirish qanday javobgarlikka olib keladi? Ijtimoiy tarmoqlarimizda tarqalgan qo'lbola usulda yasalgan ushbu davlat raqam belgisiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, Ichki ishlar vazirligi UZ latin alifbosida yozilgan UZ so'zlari bu ushbu davlat raqam belgimizda mavjud. Bu qo'lbola yasalgan davlat raqam belgimizda belgilar yo'q. Davlat standarti asosida yasalgan qonuniy davlat raqam belgimizda bizni latin alifbomizdagi I harfi mavjud emas. Agarda haydovchilarimiz tomonidan davlat standartiga javob bermaydigan davlat raqam belgilarini taqib harakatlanganda ularga nisbatan amaldagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda 125 moddasi 6 qismiga asosan jazo jarimasi tayinlangan. Bu jarima bazaviy hisoblash miqdorini 10 barobarini tashkil etadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.